O'zbekistondagi 3 eng mashhur atirlar, siz bilgan va eshitmagan hidlar. Birinchisi Dior Sauvage, 100 mg, 275 dollar. Xususiyatlari kuchli, sirli va intensiv hid. Dolchin, miskat, lavanda, vetiver. Ikkinchisi Tom Ford Oud Wood Eau de Parfum, 100 mg, 227 dollar. Xususiyatlari noyob va nafis hid. Tarkibi oud, vanilla, miskus va sandal daraxti. Uchinchisi Creed Aventus, 180 dollar, 100 mg. Xususiyatlari muvaffaqiyat ramzi. Tarkibi ananas, bergamot, qora smorodina va ambergris. Shunaqa kerakli video va kontentlarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta Ilham DXPga follow qilib qo'yamiz, bolalar. Kuningizlar xayrli o'tsin.